Assalomu alaykum. Medovi tort pishirib, pul ishlab topmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Bugun sizlar bilan restoran, kafe yoki sotuvga tayyorlanadigan medovi tortini retsepti bilan bo'lishaman. Avval krem tayyorlab olamiz. Buning uchun 6 osh qoshiq un, 1 piyola shakar, 1 choy qoshiq vanilin solib, quruq masalliqlarimizni aralashtirib olamiz yaxshilab. Keyin 1 litr sut, sovuq bo'lishi kerak bu. Va 300 ml-da suv solib yuboramiz. Yaxshilab aralashtirib yuboramiz masalliqimizni. Endi hosil bo'lgan massamizni o'rtadan past olovda pishirib olamiz. Doim kovlab turishimiz kerak bo'ladi, tagi yopishib qolmasligi uchun va kamochka-kamochka bo'lmasdan silliq, mayin krem, ya'ni atala hosil bo'lishi uchun yaxshilab aralashtirib turishimiz kerak bo'ladi. Mana shunaqa bo'tqa bo'lib qaynab chiqqandan keyin tayyor bo'lgan bo'ladi atalamiz. Buni sovutishimiz kerak. Sovigandan keyin u yana quyiladi. Endi esa ko'rishlarimizni tayyorlab olamiz. Buning uchun 200 gram asalga 1 osh qoshiq iste'mol sodasini solib, o'rtadan past olovda qizartirib olinadi. Shunaqa tinmasdan qoshiq bilan aralashtirib turiladi. Bo'lmasa asal kuyib qolishi mumkin. Sekin-sekinlik bilan aralashtirib, yod holatiga kelgunicha davom ettiramiz. Mana shunaqa yod rangiga kirganidan keyin 200 gram sariyog'ni solamiz. Erigunicha yaxshilab aralashtirib turamiz. Sariyog'i erib bo'lgach, 1 piyola shakar solib, uni ham aralashtirib, qoshiq bilan aralashtirib turgan holda eritib olamiz. 6 ta tuxumni butunligicha chaqib, ozgina ko'pirtirib olamiz. Tuxumli massamizga asalli massani aralashtirib turgan holda solamiz, sababi tuxum asalli massa issiq bo'lganligi uchun pishib qolishi mumkin. Endi 4 piyola unni bo'lib-bo'lib solamiz. Razirhlitilni ham unga aralashtirib yuborib solishimiz kerak. Yaxshi aralashadi o'shanda. Va yana aytib o'tishim kerak, un albatta elangan bo'lishi kerak. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Bu yana ozgina dam olsa quyuqlashadi. Endi 200 gram xona haroratida turgan sariyog'ni mikserlab olamiz. 5-6 minut davomida mikserlaymiz. Oqarib, rangi yana ocharib, sal ko'payadi. Mikserlashimiz davomida idishimizning atrofiga tarqalib ketgan sariyog'ni yana bir joyga yig'ib olib, ko'rib turganingizdek qilib, yana ko'pirtirib yuboramiz. Sariyog'ni ko'pirtirganimizdan keyin mana shunaqa rangi ocharadi, salgina ko'payadi. O'shandan keyin atalamizni, sovigan atalamizni solishni boshlaymiz. Oz-ozdan solib, yana ko'pirtirib olamiz. Yaxshilab massani aralashtirib olamiz. Atalamni solgandan keyin uzoq vaqt ko'pirtirilmaydi. Faqat yaxshi aralashsa bo'ldi sariyog' bilan. Mana shunaqa nejni krem hosil bo'ladi. Bu Charlotte ham deyiladi bu kremni nomi. Endi ko'rishlarimizni pishirib olamiz. Xamirni to'rga bo'lib, teng to'rga bo'lamiz va listni orqasiga unlab-unlab yoki qo'lda yoki oshxona lopatkasida yoyib olamiz. Teng qilib hamma joyini va 200 gradusda 3-5 daqiqa davomida pishirib olamiz. Pishib chiqqanidan keyin issiqligida chetlarini tekis qilib kesib olamiz va tagini ham pichoq yordamida olamiz. Endi kremimizni ham to'rga bo'lib, har bir ko'rishni orasiga tekis qilib surtib chiqamiz.
Endi ustiga bezash uchun chetlaridan olib qolingan, kesib olib qolingan xamirni yaxshilab maydalab olamiz. Buni xohlasangiz blenderda qilishingiz mumkin yoki bo'lmasam o'qlovda yaxshilab qo'l bilan o'qlovda yoyib-yoyib ezib olsangiz bo'ladi. Endi ustki qismiga qo'lda sepib chiqamiz ushoqlarni. Yon tomonlariga esa lopatka bo'lsa lopatka bilan yoki bo'lmasam pichoq yordamida tekizib-tekizib sepib chiqsa, yopishtirib chiqsa bo'ladi. Shu o'rinda aytib o'tmoqchiman. Sotuvga qilinadigan to'rt pishiriqlarni, to'ylarga qilinadigan to'rt pishiriqlarni o'rganmoqchi bo'lsangiz, albatta kanalimga a'zo bo'ling va kommentariyalarda nima savolingiz bo'lsa yozavering. Endi biz sotuvga qilayotganimiz uchun medovini kusoqlarga bo'lib chiqamiz. Agar topshirayotgan joyingiz buni xohlamasa, kusoqlarga bo'lmasangiz ham bo'ladi. Magazinlarga berganingizda ham kusoq qilib sotilishi mumkin yoki kilolab sotilinadi. Mana shunaqa qilib, ko'rib turganingizdek qilib, har bir kusoqni kokosovaya strushka bilan va glazur, shokoladni glazur bilan bezab chiqamiz. Xohlasangiz boshqacha bezak tanlashingiz ham mumkin. Endi nima uyingizda bor bo'ladigan bo'lsa, o'sha bilan o'zingizga topishingizga qulay bo'lgan masalliqlar bilan chiroyli qilib bezab chiqsangiz ham bo'ladi. Shu retsept bilan pishirib ko'ringlar. O'zim ham juda ko'p yillar shu retsept asosida medovi pishirib sotganman. Bemalol zakazga sotishga pishirsalaring bo'ladi. Medovimiz yumshoqqina chiqqan. Buni mana kesilish jarayonida ham ko'rishingiz mumkin. Retsept uyaltirib qo'ymaydi. Albatta shu retsept asosida ham tayyorlab ko'ringlar. Video yoqqan bo'lsa va foydali bo'lgan bo'lsa, like, kommentariy kutib qolaman. Rahmat kattakon.